Aziz do'stlar, yana bitta yoz uchun ideal yangiligimiz, judayam комфортный, judayam скромный, солидный, богатый. Qora desa ham qora emas, темно серый ham emas, tovlanib turadi. Корейский jinsidan tikdik, judayam mayin, judayam yumshoq. Buni biza ozgina ochish uchun oq chokla bilan ishlov berdik. Ikkita cho'nchak, yoqalari округленный, qirrali emas, yengi manjetlarni ham fasoni bor. Qo'lni cho'nchagiga tiqish uchun ham o'zimizni dizaynda tikilyapti, judayam qulay. Bu o'tirganda ham judayam комфортный. Kim agar shunaqa скромный, солидный kiyinish xohlasa, hammanglarni kutib qolamiz, chunki bu eksklyuziv. Bunaqa narsalarni brendlarda ham yoki bir butiklarda ham uchratmasliginglar aniq. Bizada har doim limited edition. Kim agar o'zini hurmat qilsa, yaxshi narsa xohlasa, marhamat, hammanglarni kutib qolamiz, chunki bizani mahsulot hamma uchun emas. Sog' bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.